سلام سیز لندندن بی بی سی نین اوزبیک من رامسن تماشا خیلی افسیز بی بی سی انگلیکلر بلن من فیروز رحیمی رویترز نین اکی جورنالیست روهینگا مسلمانلار قتل حقیده خبر برگن اوچون 7 یل قماق جزاسیگه حکم قلنده مزار شریفته قشاق آیلالر فرزندلار اوچون آموی بی پول ختنه مراسمده 500 بالا سنت قلنده بنده مراسمگه نما اوچون احتیاج بار نایلز من اول نارکسی ون برگه کرگم من اول ونگه کرگم بولسی ونگه کرگم و قلال میرو بزیانم توقش نه ارگنگن محبوس لر بندن نمه فایده و محبوس گه توقش نمه گه اوچون کرک ماینمار رویترز خبر آژانسینین اکی خبرنگارنی دولت سرلاری قانونی بوزگنلیکده ایبلب 7 یلگه آزادلیکدن محروم قلدی والون و کیوسی اولار هر بیلر تماندن روحین مسلمانلار قتل آمنه یاراتگنلار اوچن محکمه اتلدلر دیه ایشان المخده ماینمار محکمه سه حکم جهان بولب قرارلنمخده امریکا بو وضعیتنه تشویشلی دیب عید کرد و اروپا اتفاقی سه اولار نین در حال قوی بارلشنه طلب کلگن What we're seeing is these two men being sent to prison simply for doing their jobs. Bu ikki jurnalist shunchaki o'z vazifasini bajargani uchun qamoqqa tashlanmoqda. Bu bilan Myanmardagi boshqa jurnalistlarga agarda hukumatga yoki harbiylarga qarshi bo'lsangiz, sizni qattiq jazoga tortamiz degan ogoh bermoqchilar. Endi dahshatli tomoni shundaki, bu ikki xabarnigor hozirda ular xabar bergan 10 nafar rohingiyani o'ldirgan askarlardan ko'ra uzoqroq muddat qamoqda o'tkazadilar. Xabarnigorlarni Birlashgan Millatlar Tashkilotining maxsus hisoboti Myanmar harbiylari inson haqlarini buzish, urush jinoyatlari va qatl omga ayblaganidan so'ng bir hafta o'tib hukm qildilar. Walon va QCO'ning mahkamasi butun dunyo e'tiborini o'ziga tortdi va Myanmarda bu matbuot erkinligi sinovi sifatida ko'rilmoqda. Mahkamadan olib chiqilayotgan vaqti Walon aybsiz ekanligini aytib e'tiroz bildirgan. Bu mamlakatimizdagi matbuot erkinligi va demokratiyaga qarshi zarba. Biz sovuqqonlik bilan hukmga qarshi ariza beramiz. Hech qanday jurim qilmaganmiz. Shuning uchun qo'rqmaymiz. Siz Andandan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Toliblar o'tgan kecha Balx viloyati Davlatobod tumanining Chohi qishlog'ida hujum qilishgan, ammo ularning hujumi ortga qaytarilgan. Toliblar to'qnashuvlarda davlat kuchlariga talafot yetkazganlari va ayrim ta'sisotlarni tasarruf qilganlarini aytgan. Biroq Balx politsiyasi bu xabarni rad etgan. Politsiyaga ko'ra, toliblar janglarda og'ir talafot ko'rgan. Brazilning Rio de Janeiro shahridagi milliy muzeyi yong'inda vayron bo'ldi. Jamhur rais Michel Temer buni 200 yillik mehnat, tahqiqot va bilimlarni fojiali yo'qotishi deb atadi. Alovning o'chirish harakatlari suv yetarli bo'lmagani uchun kechikkan. Turkiyadagi tavarrum avgust oyida o'tgan yildagi ayni davrga nisbatan 18% oshgan. Jamhur rais Erdo'g'on bir necha marotaba foizlarni ko'tarishga qarshi ekanini aytgan. Odatda foizlar tavarrumni past ushlab turish uchun ko'tariladi. Erdo'g'onning qarshiligi Turkiya puli liraning dollarga nisbatan qadri 40% kamayishiga asosiy sabab bo'lgani ishoniladi. Mazor Sharifda 500 dan ortiq bolani bepul xatna qilish xayriya marosimi o'tkazildi. Bu bolalar aksaran kambag'al oilalar va beva ayollarning farzandlari edi. Bepul yo'lga qo'yilgan ommaviy xatna tadbirini bir turk xayriya muassasasi tashkillashtirgan. Mazor Sharifdan Hayot Shaybon xabar qiladi. Farzandingizni xatna qildirish uchun mablag'ingiz bo'lmasa, nima qilasiz? Mazor Sharifdagi tadbirga kelgan ota-onaxonlar uchun bu savolga javob topilgan. Ustasi kundoshimdagi bittasi nevaram. Ustasi ham qizimdagi jonim. Mana jonim mana 11 ga kirib o'ltiribdilar, qila olmay yuribmiz. Ana shu qilgan ishim bizlar yarom, ketgan ishim bizlar yarom. Noilojda qanday qilaylik? Ha, noiloj mana bu narkisi 11 ga kirgan, mana bu uniga kirgan. Bulisi uniga kirganmi? Qila olmay yuribmiz jonim. Ushbu tadbirda qarab 500 dan ortiq bola tekin xatna qilindi. Albatta nochor bo'lgan ko'plar uchun bu katta yengillik tug'dirgan.
Мен авалрак эле шафаханага иккита оглумду элттим, орго суннат кылдым. Максат көп бачалар азият болду. Гарип адаммыз максат. Ана икаласыга бир 1000 авганы бердик. Ана шундагылар кылып, мына бүгүн эшиттик бөргө раяган экен. Hammamız tapkoş bulup bugün ana şunga tasmim alıp geldik. Xayriya tadbirini Turkiy xayriya muassasa va Foryofliklar kengashi hamkorligi bilan tashkillashtirgan. Ommaviy xatna shahridagi Navbahor mahallasi Imom Abu Hanifa jomi masjidida o'tkazildi. Tadbir mas'ullari kambag'al va beva oilalarning farzandlarini qidirib topishga harakat qilganlar. Kambag'al, bebizoat, faqir, shahid va ma'lul oilalari shularni atfollarini biz qatna qilamiz. Unki program umumiy bo'lgani uchun taban bu o'rtalarga degan kishilar ham keladi. Va tavri umum biz Mazori Sharifga inshaalloh bu buni bilan 1500 nafar bo'ladi. Boshqasini biz degan Taxor yo Qunduz, Badaxshon viloyatlariga o'rlarga biz qatna qilganmiz. Mazori Sharifda bundan avval ham 1000 bola shu muassasa tomonidan qatna qilingan. Ammo odamlarning murojaati va istaklariga binoan davom ettirilishi aytilgan. Hayot Shaybon, BBC, Mazori Sharif. BBC'da sport xabarlari. Ingliston Oliy Ligida Watford jamoasi Tottenham jamoasini 2-1 hisobida mag'lub qildi. Manchester United esa Burnley'ni 2-0 hisobida mag'lub qilgan. Gollarni har ikkisini ham Romelu Lukaku urishga qodir bo'ldi. Arsenal esa 3-2 hisobida Cardiff jamoasiga qarshi g'olib bo'lgan. Amerikaning Major League futbolida DC United Atlanta Unitedni 3-1 hisobida mag'lub qilib, keyingi bosqichga o'tdi. Luciano Acosta gol urishga qodir bo'ldi va sobiq Ingliston sardori Wayne Rooney esa penaltida bir gol urdi. Siz qamoqxona xavfli jinoyatchilarga to'lib toshgan qattiq joy deb o'ylashingiz mumkin. Biroq Brazilning São Paulo shahridagi mahbuslar o'zlarini tinchlantirish uchun yangi mahoratlarni, ya'ni to'qishni o'rganishmoqda. Mahbuslar o'zlari yaratgan mahsulotlardan fashion ko'rgazmasi ham yo'lga qo'yganlar. Mahbus Bruno Ribeiro hikoyasi. Men muxaddira modalar savdosi uchun bu yerdaman. 4 yil 11 oydan beri o'tiribman. Andri Umari São Paulodagi qamoqxonada mahbus. Har chorshanba kuni mahbuslar to'qishni o'rganadilar. 8 oy avval men to'qishni o'rgana boshladim. Bu orqali men hayotimni o'zgartirish imkoniga ega bo'laman. Shuning uchun bor vujudim bilan bu imkoniyatdan foydalanmoqchiman. To'qishni mahbuslarga 3 yil avval o'rgata boshladilar. 100 nafar mahbus bu hunarni o'rgandi. Har kuni har bir narsani to'qish bilan yaxshiroq o'rganaman. Ashyoni tugatgan vaqtim o'zimni baxtiyor his qilaman. Mahbuslar kulo, jokat va o'yinchoqlarni to'qiganlar. Yaqinda fashion namoyishi ham bo'lib o'tdi. To'qishni boshlagan vaqtim bu ayollar yo kampirlar ishiku deb o'ylagandim. Lekin keyin fikrim o'zgardi. To'qishga juda berilib ketdim. Ayolma, erkakma farq qilmaydi. Bu umid va havasdir. Que tem a ver é a inspiração, a esperança. Ko'rsatuvimiz nihoyasida Qirg'izistondan ko'chmonchilar o'yinlarining ochilish marosimidan tasvirlar. O'yinlarda 80 mamlakatdan 2000dan ortiq sportchi ishtirok etmoqda. Ular kamon otish, kurash va ot poygasi kabi 37 musobaqa turida bellashadilar. O'yinlar Yevropa va Osiyo ko'chmonchilari an'anaviy sportlarni namoyish qilish uchun tashkil etilgan. BBC yangiliklari bilan internetdagi sahifamiz va ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Internet sahifamizning adresi bbcuzbek.com. Facebookda BBC Uzbek Afg'oniston sahifasiga boring va u yerda o'zingiz bo'ling. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashib qolaman. Sog' amon bo'ling.